Assalomu alaykum. Sababini hech qidirib ko'rganmisiz? Nima uchun bizani insonlar kichkina amal berilsa, darro o'dag'aylashga, o'zini ani zo'ravonligini ko'rsatishga harakat qiladi. Yoki ba'zi insonlar qo'liga ozroq pul tushib qolsa, darro manmansirashni boshlaydi. Yo bo'lmasa, nima uchun bizda mashinalar narxi juda qimmat? Yoki nima uchun bizda to'y bilan musobaqalashish bor, telefon bilan maqtanish bor? Shunga o'xshash yaltir-yultir kiyimlar bormi? Qanaqadir brendlar bilan maqtanishga ishtiyoq bor. Nima uchun? O'ylab ko'rganmisiz? Maktab paytimizda hammamiz uyalgan bo'lsa kerak. Ya'ni o'qituvchi tarafidan uyaltirilgan bo'lsa kerak. Menda 10-15 balki undan ko'proq holat bo'lgan. Agar biz darsni yaxshi o'zlashtira olmasak, o'qituvchi aybni o'zidan ko'rmasdan turib, bizani yer gurishga harakat qilgan. Yo bo'lmasam, dars paytida jim o'tirish, bir xil formada kiyib kelish, qo'lni ko'tarib gapirish, komissiya kelganda ko'z bo'yamaga tayyor bo'lish, hamma narsasi sinfda 30 ta bola bo'ladigan bo'lsa, ular hamma nochor, bitta buyruq beruvchi. Qo'y hamma unga bo'ysunish kerak, chunki nochor. Fikrini aytishga haqqi yo'q. Kamchiligini aytishga haqqi yo'q. Bunga o'xshash holatlar oilada ham, ya'ni tarbiya nomi ostida mehmonga borganda uyaltirma, ko'chaga chiqqanda to'g'ri kiyinib yur, sochingni to'g'irlab yur, to'g'ri gaplarni gapir deb turib, doim qolipga solib, doim devorlarni orasiga o'rab kelingan. Bu ham insonda psixologiyasida nochorlik hissini uyg'otadi. O'qishda, maktabda, keyin bo'lsa jamiyatda. Jamiyatda qanaqa ta'sir desiz, qanaqa oilada tarbiya topgansan, qanaqa biliming bor, qanaqa holating, qanaqa dunyoqarashing, tushunching bor. Qizig'i yo'q. Kiyiming yaxshi bo'lishi kerak, telefoning yaxshi bo'lishi kerak, mol dunyoing yaxshi bo'lishi kerak. Shunga e'tibor qaratib turib, shunga ko'ra muomala qilinadi. Bu boshqa insonlarga nisbatan, ya'ni bitta odam bo'ladi, maktabda bo'lganga o'xshab turib, bitta odam o'rnak bo'lib turadi-da, qolganlar o'zida nochorlik hissini uyg'otadi. O'zini nochor his qilgan odam hamma narsadan keyin iymanishni boshlaydi. O'qishga kirmoqchi bo'lsa institutga, yiqilsam odamlar nima derkan deb yuradi. Yoki kimgadir oshiq bo'ladigan bo'lib qolsa, bo'ldi, makkam o'laman sattor deb yotib oladi. Balki u qiz unga beparvo bo'lishi mumkin. O'zim kela olmayman, jilib zammi o'zim kela olmayman, nima qilayman? O'zini nochor his qilgan odam bu jamiyatda o'zini borligini ko'rsatib qo'yish uchun, ya'ni bildirib turish uchun qimmat bo'lsa ham mashinani sotib oladi. Ya'ni ustiga shapka berib bo'lsa ham mashinani sotib oladi. Yangi chiqqan telefonni sotib olishga harakat qiladi. Qiynalib, yillar davomida yiqqan pulini qarz-qurs qilib yana yoniga qo'shib bo'lsa ham, o'zi mashinasi bo'lmasa ham, ijaraga mashina qilib turib, bir kunlik badabang to'y o'tkazishga harakat qiladi. Ya'ni bu jamiyatda men borman, men nochor emasman, men zo'rman deb ko'rsatishga harakat qiladi. Yana ba'zi insonlar borki, o'zidagi nochorlik hissini yashirish uchun telefon profillariga pullarni rasmini qo'yib qo'yadimi, tildan rasmini qo'yib qo'yadimi? Bu hammasi aslida insonlarni aybi emas. O'sha nochorlik hissi bilan ulg'aygan odam ham, nochorlik hissi bor bo'lgan odam ham amalga kelgan vaqtida zo'ravonligini ko'rsatadi. Uni qo'l ostidagi xodimlar yoki oddiy xalq, odamlar o'zida nochorlik hissi bo'lgani uchun e'tiroz bildira olmaydi, chunki nochorlik hissi bor. Men gapirib nimaga ham erishaman? Kuchim yo'ki deydi, chunki o'zini nochorligini qabul qilib olgan. Bo'ldi, nochorman deydi. 7.5 milliard aholi bor bo'lgan bu dunyoda men bitta odamman. Ya'ni menga o'xshagan boshqa odam yo'q deb o'ylamaydi. Meni ovozim nimani ham hal qilardi deydi. O'zini tirik murdaga aylantirib qo'ygan bo'ladi, chunki nochor. Bu holatda yengish mumkinmi? Bu vaziyatdan chiqish mumkinmi? Mumkin. Til o'rganishimiz kerak. Til yangi muhit, yangi sharoit, yangi davrga o'xshaydi. Sayohatga borishga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni aynan boshqa davlatlar bo'lish shartmas. Bitta o'zimiz biror boshqa bir viloyatga, bilmagan holatda boshimiz oqqan joyga borib aylanib ko'rib kelishimiz kerak. Ya'ni yengillikka harakat qilishimiz kerak. O'sha joylarga borib turib, yangi odamlar bilan tanishib, fikrlashishimiz kerak. Cho'ponlar bilan, dehqonlar bilan hammasini bir almashinuv bo'ladi. Yangilik bo'lgan vaqtda odam o'ziga nisbatan ishonchi rivojlanaveradi. Eng asosiy narsa nima? Nochorlik hissi bor bo'lgan odam yashashda maqsadini, ya'ni o'zini borligini bildirib turuvchi matohku, mashina bo'lsin, o'zini bildirib turuvchi matohku, telefon bo'lsin, kiyim bo'lsin yoki to'y bo'lsin, butun hayotini, yashashdan maqsadini shulay qaratadi. Faqatgina shu bilan o'zimni borligimni his qildiraman deyish nochorligini oshirishdan boshqa narsa emas. Ha, yo'q, men bu bilan agar baxtli o'zimni his qilaman deyilsa, Barbara degan psixolog olim tajribasida shuni kashf qildi. Ya'ni bir inson o'zini baxtli his qilish uchun yangi telefon sotib olsa, ya'ni baxtini faqat o'shanda ko'rsa, u telefonni olgan vaqtida ma'lum bir qisqa muddatda o'zini baxtli his qiladi. Ya'ni hujayralarda baxtiyorlik hissi bo'ladi. Qachongacha? Boshqa telefon chiqqunicha. Agar boshqa yangi telefon chiqadigan paytda o'zini o'sha baxtiyorlik hissi asabiylikka olib keladi. O'shaning uchun 5 yil avval ham yangi telefon orqasidan yurganlar bugun ham yangi telefon orqasidan yuradi. 5 yildan keyin ham o'sha quvib yurish davom etadi. Vasvasa kelish kerak buni qoldimlar. Qachon inson uzoq vaqt baxtli yashashi mumkin? Qachonki yashashdan maqsadini insonlarga foydali bo'lish,
insonlarga bilim ulashish, insonlarga qanaqadir hayotiga o'zgarishlar qila olishga hissa qo'sha olsa, ana o'sha odam yashashda maqsadini to'g'ri tanlagan bo'ladi. Yashashda maqsad bu xuddi elektr quvvatiga o'xshaydi. Elektr quvvati butun yo'limizda, har bitta qadamimizda bizni oldingi intilishimizga sababchi bo'ladi. O'zimizni tahlil qilaylik. O'zimizda qanchalik nochorlik hissi bor? Ya'ni buni topa olsak va bunga nima sabab bor? Masalan, atrofimizda oshnog'aynimiz bizni ezgani uchunmi? Yo bo'lmasam qaysidir mansabdor bizni ezgani uchunmi? Yo bo'lmasam, ya'ni nima bizni bu nochorlik hissiga qo'yib turibdi, solib turibdi bizni. Shuni aniqlab olishimiz kerak hozir. Ana undan keyin oldimizga yashashda maqsad tanlab turib, nochorlik hissidan qutulib, yashashda maqsadimizni orqasidan yurib, baxtli bo'lishimiz kerak. Hammamiz bu hayotda baxtli yashashga munosibmiz. Matohlar vositasi bilan emas, o'zimizni inson deb his qilib, nima bilandir ezilib emas, o'z fikrimizni, o'z erkinligimizni his qilib, o'shanda matohlar shunchaki biz uchun vosita bo'lib qoladi. O'shanda bu hayotda haqiqiy lazzatini topgan bo'lamiz. 7.5 milliard aholi shu qatorda aynan siz baxtli yashashga munosibsiz. Hammamiz baxtli yashashga munosibmiz. Omon bo'ling.